Assalomu alaykum. Efirda Xorazm 24 informatsion dasturi. Mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan viloyatimiz bo'ylab bayram tadbirlari yuqori saviyada tashkil etilmoqda. Yagona vatan, yagona xalq bo'lib, yangi hayot va kelajak yaratamiz bosh g'oyasi ostida o'tayotgan tantanalarda mustaqillik yillarida erishilgan yutuqlar, tinchlik, hamjihatlik va bunyodkorlik g'oyalari yana bir bor o'z ifodasini topmoqda. Barcha joylarda bo'lgani kabi Urganch shahrida ham yagona vatan, yagona xalq bo'lib, yangi hayot va kelajak yaratamiz bosh g'oyasi asosida mustaqillik to'yi tantanasi ko'tarinki kayfiyatda tashkil etildi. Bayram dasturi sportchilarning chiqishlari, bolalar ishtirokidagi sahna ko'rinishlari hamda madaniy chiqishlar bilan boshlandi. Turli yoshdagi ishtirokchilar va mehmonlar davlat mustaqilligining 35 yilligiga bag'ishlangan tadbirda birlashdi. Kitobxonlikka bo'lgan yoshlarni qiziqishini o'stirish uchun Kitobda yashadim nomli loyihani tashkil etdik. Kitobga bo'lgan qiziqishi bo'lgan yoshlarni intellektini o'stirib, dunyoqarashini kengaytirishni maqsad etganmiz va bizning maktabimiz ma'muriyat tomonidan pul yutuqlar ham joriy etilgan. Bu rag'bat bo'lib xizmat etib kelyapti. Tadbir davomida mustaqillik yillarida mamlakatda ta'lim, ilm-fan, madaniyat va sport sohalarida amalga oshirilgan islohotlar ham alohida e'tirof etildi. Ayniqsa xalqaro fan olimpiadalar va sport musobaqalarida munosib natijalarga erishayotgan o'quvchilar va yoshlarning yutuqlari bayram ruhini yanada yuksaltirdi. Mustaqillik bayrami nafaqat tarixiy sana, balki mamlakatda qaror topgan tinchlik, barqarorlik va bunyodkorlik muhitining ham ifodasidir. Yagona vatan, yagona xalq bo'lib, birga yangi hayot va kelajakni yarataylik shiori ostida mustaqilligimizning 35 yilligiga atalgan mustaqillik to'yi o'tkazilmoqda. Albatta, ushbu mustaqilligimizning nihonlari bo'lgan o'quvchilarimiz nafaqat O'zbekiston miqyosida, balki ilm-fan, sport, ta'limning barcha sohalarida xalqaro miqyosda o'zlarini ko'rsatmoqdalar. Kelajagimiz albatta bugungi yoshlarimizning qo'lidadir. O'quvchilarimizni jahon miqyosida ko'zga ko'rinishlarining ortida mehribon va har tomonlama zamonaviy rivojlangan ustozlarimizning mehnatlari beqiyos. So'nggi yillarda Urganch shahrida amalga oshirilgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari mustaqillik yillarida erishilgan natijalarning amaliy ifodasi sifatida qayd etildi. Yangi turar joylar, ta'lim va tibbiyot muassasalari, zamonaviy yo'llar hamda ishlab chiqarish obyektlari aholi uchun yanada qulay sharoit yaratishga xizmat qilmoqda. Barcha Urganch shahrining aholisi mana shu yerda. Bu yerda nuroniylar ham, faxriylar ham bu yerda Urganch aholisi bo'lib turibdi. Umuman Urganchda keyingi masalan 35 yil deb turib aytamiz, 35 yil bu tarix uchun juda kam bo'lgan bir yillar. Lekin mana shu yillar ichida Urganchni tanimaydigan bo'lib qoldi. Urganch shahrining aeroportdan Tavozilgacha qurilgan yangi temir yo'l qurilishi yoki Markaziy Osiyoda birinchi marta qurilayotgan bu pullik yo'llarning qurilishi yoki bo'lsa mana qurilayotgan katta bunyodkorlik ishlari. Bundan tashqari mana baynalminalchi mahalla fuqarolar yig'inida 3 avlod katta bog'i yaratilmoqda. Ayniqsa keyingi 10 yil ichida muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovning olib borayotgan ichki va tashqi siyosat natijasida O'zbekiston butunlay o'zgardi. O'zbekistonni dunyo tanidi. Hozirgi vaqtda o'zbekistonlik sportchilar, shaxmatchilar Jahongir Sindorov, Nodirbek Abdusattorovning ularning shaxmat olamidagi katta yutuqlari yoki bo'lmasa o'zbek futbolchilarining tarixda birinchi marta shu jahon futbol o'yinlarda qatnashishi, mana bularning hammasi O'zbekistonni yanada yuksaklarga ko'tarmoqda. Gala konsertda viloyatning ijodiy jamoalar va san'atkorlarning sho'x kuy qo'shiqlari, musiqiy va xoreografik chiqishlar aholi va mehmonlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Bugun mamlakatimiz ulkan to'yxonaga aylandi va aynan mana shu to'y sifatida uning belgilanganligi ham xalqimizning juda go'zal bir qadriyatlari, go'zal udumlari bilan chambarchas bog'liqdir. Va shu orqali ishonchim komilki, bu bayramning shukuhi har bir go'shaga, har bir mahallaga, har bir xonadonga va albatta har bir kishining qalbiga kirib boradi. Mustaqillikning 35 yilligi bu faqatgina yillarning solnomasigina emas, mustaqillikning 35 yilligi bu O'zbekiston degan davlatning o'ziga xos bir tarixiy davridir. Bu davr O'zbekistonning tarixida oltin harflar bilan bitiladigan bir yangi sahifalarni ochdi. Mustaqillikning 35 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar vatan tinchligi, hamjihatlik va bunyodkorlik g'oyalarini yana bir bor namoyon etdi. Bayram doirasida turli avlod vakillarining bir maydonda jam bo'lishi, tarixiy xotiraga ehtirom va kelajakka ishonch mamlakat taraqqiyotining muhim qadriyatlari ekani ta'kidlandi.
Yangibozor tumani so'nggi yillarda o'zgacha qiyofa kasb etayotgani tuman ahli uchun ham quvonarli hol. Qurilish, ishlab chiqarish, ta'lim, ayollar va yoshlar bandligi, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, yangi startap loyihalarini amaliyotga tatbiq etish, barcha sohalarda innovatsion yondashuv orqali kichik agrar tumandan rivojlangan hududga aylanayotgan zamirida mustaqillik bergan imkoniyat va shart-sharoitlar turadi. Tuman yoshlarining respublika va xalqaro tanlovlardagi erishayotgan yutuqlari, san'at va madaniyat sohasidagi o'zgarishlar bu yilgi bayramni yanada ko'tarinkilik bilan kutib olishga hissa qo'shmoqda. Tuman markazida o'tkazilayotgan Mustaqillik to'yi festivalida ishtirok etayotgan turli soha vakillari ham yildan yilga qurilayotgan binolar, yangi ishlab chiqarish korxonalari, kichik va katta biznes zonalarining tashkil etilishi bir paytlari insonlarning orzu istaklarida ham bo'lmaganligini ta'kidlab, Dorilamon kunlarga shukrona keltirishdi. Bu kunlarga yetgan ham bor, yetmagan ham bor. Shu O'zbekistonimizda, Xorazmda borinki shu respublikaning eng chekkasi bo'lgan Yangibozorda o'zindagina olib borayotgan ishlarni barchasiga avvalambor shukrona qilamiz. Bunga yetkazgandan shukrona qilamiz. Yana g'urur ham faxr qilamiz. Nega deganda ko'rmaysizmi? Bu O'zbekiston degan mamlakat mundina oddiy qilib aytganda bir qurilish maydoniga aylandi. Qurilish maydoniga. Shu jumladan mana shu aynan Yangibozorda olsak, birgina so'zni aytay, hech vaqtda men yo'llarni, qurilishlarni ikki smenda ishlaganini ko'rgan emasman. Ikki smenda ish olib borilyapti. Bugun kechda shu yerda asfalt yo'l yo'q. Ertagisi ertalab turib qarasak, bir necha kilometr asfalt yo'l tashkil bo'lgan bo'ladi. Bu nimadan darak? Bu nimadan? Bu prezidentimizning hamma narsa xalq uchun, el uchun, uni yaxshi yashashi uchun, uning ilmi, fani, bolalarning o'nib o'sishi uchun degan fikrning aynan bir qirrasi shu. Bu yilgi bu katta bayram mustaqilligimiz 35 yil to'lgan bo'lsa, har yilda o'ziga xos, o'ziga mos o'sish yuqoriga o'sib ketyapti. Bugungi mana shu ko'rayotgan ishlarimizni o'zini gap qilsak ham, bilasizmi, bu lop emas, daston yozish mumkin. Daston mustaqilligimizga ko'z tegmasin. Bugungi mustaqilligimizning 35 yilligini ayni mustaqil bo'lgan yillarimizdagi Yangibozor bilan solishtiradigan bo'lsak, umuman osmon bilan yercha farq bor desam bo'ladi. Bizning Yangibozor tumani 82-yilda tashkil bo'lgan tuman bo'lib, endi 40 yil bo'lgan bo'lsa, mana mustaqilligimizning 35 yilligida xuddi 100 yildan beri tashkil bo'lgan tumanday o'zini bazasiga, o'zini iqtisodiy faolligiga, o'zini yangi O'zbekiston qiyofasidagi imoratlariga bir agrar tumandan ixtisoslashgan, o'zini ishlab chiqarishga ega bo'lgan iqtisodiy tumanga aylandi desam mubolag'a bo'lmaydi. Festivalda ishtirok etgan yoshlar turli sport musobaqalarida o'zaro kuch sinashib, o'z mahoratlarini namoyon etishdi. Kasb bilan o'rganish istagidagi yoshlar shu yerning o'zida texnikumlardagi yo'nalishlar bilan tanishtirildi. Ular ushbu muassasalarga o'qishga taklif qilindi. Ishsiz fuqarolar uchun o'tkazilgan mehnat yarmarkasi esa ish izlayotganlar uchun ayni muddao bo'ldi. Oilasi va yaqinlari bilan festivalda ishtirok etayotgan aholi vakillarining yuz ko'zlaridagi quvonch mustaqillik shukronasining ifodasidir. Mana bu yilgi yurtimizdagi bo'layotgan yangiliklar, shart-sharoitlar, barchalari mahallalarda bo'layotgan yangiliklar, manaka hokimimizning so'zlagan nutqidagi barcha ishlar muvaffaqiyatli amalga oshirilyapti. Mana shu ko'chalarimiz obod bo'lyapti. Ko'proq ko'chalarimiz shag'al bo'lyapti. Shag'al ko'chalarimiz asfalt bo'lyapti. Barchalaringizni mana shu mustaqillik 35 yil bayrami bilan muborakbod qilaman. Yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida inson manfaatlari, xalqimizning hayotdan mamnun bo'lishlari, el roziligiga erishishdek oliy maqsad turibdi. Tumanda amalga oshirilayotgan yangi bunyodkorliklar, zamonaviy infratuzilma, dam olish maskanlari, yoshlarning bilim olish, sport bilan shug'ullanishlari uchun har tomonlama shart-sharoitlar yaratish borasida qilinayotgan ishlar tantanali tadbirda aks ettirildi. Milliy qadriyatlar, folklor jamoalarining chiqishlari, sho'x kuy qo'shiqlar yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.